Hayvonlarning tavakkulni jiddu jahddan ustun qo'ygani. Qavm derdi: kasb ila ojiz bashar, makri unga luqmadir bo'g'zi qadar. Yo'q tavakkuldek chiroyli kasbu kor, kimki taslimda erur ul baxtiyor. Kim balodan qochsa duch kelgay balo, kim ilondan qochsa uchrar ajdaho. Bo'ldi qopqon unga hiyla qilgani, erdi qonxo'r jon berar deb bilgani. Yopdi eshik dushman erdi xonada, makrila Fir'avn bul afsonada. Ulki yuz minglab go'dak boshin yedi, kimni kim axtardi ul uyda edi. Diydamiz illatlidir ko'rgay xato, ayla yorning ko'ziga ko'zni fano. Diydamizda ersa undan bir nazar, unda bor maqsad murodlar aks etar. To go'dakning o'zi yurmas har safar, ota kifti uzra doim mingashar. Ulg'ayib qo'yganda yer uzra oyoq, turli zahmat ostida qolgay biroq. Qo'l oyoq bitmasdan odam jonida, uchdi pokligu safo osmonida. Siz tushing amri asir aylab tamom, qahru hirsu zavqularga bo'ldi dom. Biz u hazrat murg'agi so'rguvchi sud, dedi Alloh ahlidir barcha vujud. Ulki yomg'ir aylagay ko'kdan ravo, rahmati birla qilar rizq ham ato.